Assalomu alaykum, do'stlar. Arzon Market magaziniga juda va juda zo'r telefonimda aksiya qilganmiz. Narxi 13 990 rubl, do'stlar. 13 990 rubl. Изогнутый ekran. Ekrani qayrilgan ekranlardan, обычный ekran emas. Kamerasi 100 megapiksel orqa kamerasi va oldi selfie kamerasi esa 50 megapiksel, do'stlar. Ham pastida dinamika bor, ham tepasida dinamika bor. Telefon juda шустрый telefon va arzon narxda bunaqa telefonlarni topish kamroq qiyin bo'ladi, do'stlar. Tecno kompaniyasi, Tecno Camon 30s telefon, pachka yangi, 15 dona kelgan, olib ko'p emas. Mana, pachka yangi, kelib olishlaring mumkin. Bir yil garantiya ham yozib beramiz yoki доставка orqali jo'natib yuborishimiz ham mumkin. Kimni nima savoli bo'lsa, nomerlar ekranda bo'ladi, telefon qilamiz. Hammasi ishonchli, 100% garantiyasi bilan magazin bu, akalar. Ishlarga omad, sog' bo'ling.